britaniyaning luten shahridan urush mintaqasiga yo'l olgan oila oyle a'zolari oilaning o'n ikki a'zosi tinch hayotdan islomiy davlat hududida yashash uchun voz kechganlar islomiy davlat oila boshlig'i muhammad abdulmanam va uning rafiqasi muniraning suratini nashr qildi ularning aytishlaricha go'yoki hayotlari har qachongidan ham xavfsizroqdir bangladeshda bo'lgan janob manamning ukasi latifning aytishicha butun oilani yosh ayollardan biri radikal g'oyalarga targ'ib qilgan fikrimcha eng kichik roziya ismli jiyanim qarashlari anchayin radikal edi niqobda yurardi bir yilcha avval uni politsiya so'roq qilganini ham eshitgandim hozirda islomiy davlat oilamiz a'zolari u yerda xavfsiz hayot kechirishini aytmoqda bu mutlaqo noto'g'ri oilamiz britaniyada juda yaxshi hayot kechirardi suriyada qanday qilib yaxshi hayot bo'lsin bangladeshdagi mening xizmatkorim hayoti ham suriyadagidan yaxshiroq bo'lsa kerak deydi latif uning o'g'illaridan biri ham turmush o'rtog'i va yosh bolasi bilan yo'l olgan oila a'zolari ichida janob latif tobutkashim yonimda bo'lsin deya o'g'lining ortga qaytishiga iltijo qildi lekin islomiy davlat hayot tarzini qabul qilgan oila a'zolari uchun bu da'vat ta'sir qilmasligi aniqdir